Pochcha? Ey, pochcha! Payshanba kuni ham keladi. Pochcha? Pochchalamay o'l. Ha! Salom alaykum. Ha, kel, kel. Yaxshimisan? Tinchmisan? Ha. Uydamiz, nima gap? Ha, kel, da, kel, aylanay. Pochchalamay o'l. Salom alaykum, pochcha. Kel. Yaxshimisan? Ha. Tinchmisan? Amin. Tinch xotirjamlik, sen kelding, orqangdan ish qilib qaynona qaynab kelma. Nima gap? Shu dadam jo'natgandi. Ha, tinchlikmi? Jiyan mazasi yo'q deb eshitdim. Doktorga olib bordingizmi o'zi? Ha, mazasi yo'q, обед da olib bordim doktorga. Ha. Doktor nima dedi? Doktor bola yaxshi dedi. Ha. Faqat onasini almashtirish kerak dedi, xolos. Shu otchamga ham hayronman. Shu ko'rsoqda yetayotgan boshqa odam yo'qmidi? Nima aytyapti? Ay, havo yaxshi, bugun yomg'ir yog'adimi deymanda. Yomg'ir yog'adimi?